yozsin do'stlarga, bag'rin ochsin ulug' yoshlarda. Kulgular sizga yarasin, kulganlar yuzdan ochsin do'stlarga, bag'rin ochsin ulug' yoshlarda. Assalom. Ey, menga qara, ko'zoynakni qayerga qo'ygansan? Hech shu dovdirliging qolmadi-qolmadi. Mana Alisher ham keldi, shoshma hozir. Ey, qaradim. Ey, Alisherjon, qalay? Ey, qaradim, qanaqa beparvosan, qanaqa shunaqa ham noshud bo'ladim-a? Qanaqa borib kelaman endi, qiyin, qiynalib. Ey, uyga qaytib kira olmayman, qanday ochaman eshikni? Kalitni sola olmayman-u. Ko'zoynaksiz yaxshi ko'ra olmayman-u. Bir daqiqa. Shunaqa ham bo'ladimi? Qayerdan uchratganman o'zi, men tushunmayman. Shoshib ketvoribsan, endi hozir tayyor turgin, hozir otangnikiga kirib sani olib birga o'tib ketamiz. Mashina ham keldi. Bo'pti, bir daqiqa. Shoshmang, shoshmang. Nima qidiryapsiz? Ko'zoynagim hozir bir daqiqa. Ey, shoshmang, shoshmang, olmaga. Ha. Ko'zoynak. Peshanangizga qarang. Peshonamga qaray olganimda shu kenangga uylanarmidim? Yo'q. Ko'zoynak. Ye. Do'stlar? Ye. Ko'zoynaksiz Alisherga o'xshar ekansan. Qalaysan? Bir amallab kelamiz endi, ukam. Ha. Qani ket.
Hayotda ko'p voqea, mutoyibalar. Niyating yo'ldoshing derlar, har kuyga solar. Nuroniylar deyishar yaxshidan boqqonlar. Bor bo'lsin yaxshi damlar, yaxshi odamlar. Kulgular sizga yarasin, kulganlar yuzdan oshsin do'stlarga. Bag'rin ochsin ulug' yoshlarda. Yuzdan oshsin do'stlarga, bag'rin oshsin ulug' yoshlarda.